Avtomashinaning davlat raqam belgisi o'zboshimchalik bilan yechib olingan. Bu hamkamlik qilganidek haydovchi yuqori tezlik chegaralangan yerda qanday tezlikda harakatlanganligini o'zingiz ko'ring. Yo'l harakati qoidalarini o'ta qo'pol tarzda buzib, o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ygan haydovchining shaxsiga shahar yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan aniqlik kiritildi va o'rganishlar davomida Cobalt transport vositasini boshqargan shaxs hali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay turib, avtomashina boshqarganligi ma'lum bo'ldi. Men dadamni mashinalarni minib chiqib, ko'chada beznomer haydadim. Harakatlanganimni o'rtog'im video tasvirga olgan. Shu videoni o'zimning ijtimoiy tarmoq Instagramimga joyladim. Qilgan ishimdan afsusdaman, bo'ldi boshqa qaytarilmaydi. O'z qoidabuzarligini ijtimoiy tarmoqqa joylab olqish olmoqchi bo'lgan yigitcha qilgan qilmishidan har qancha pushaymon bo'lmasin, endi kech. Chunki qonun ustuvor, jazo esa muqarrardir. Haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 125-moddasi 5-qismi va 135-moddasining 2-qismi bilan o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va haydovchi bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Yana bir bor eslatib o'tishni joiz deb bildik. Kuni kecha aynan mana shunday haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan shaxs tomonidan Nexia 3 rusumli transport vositasi boshqarilgan va yuqori tezlikda boshqaruvni yo'qotib, to'qnashuv sodir etgan va haydovchi hayotdan ko'z yumgan. Hozir ushbu Cobalt rusumli transport vositasini boshqargan haydovchining ham qanday yuqori tezlikda harakatlanganligini o'zingiz ko'rdingiz. Hurmatli ota-onalar, transport vositangizni aslo nazoratsiz qoldirmang va farzandlaringizga e'tiborli bo'ling. Aks holda sizning farzandingiz bilan ham ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. Unutmang, hech kim sizning farzandingiz bilan bunday holatlar kuzatilmaydi deb kafolat bermaydi. Xulosa qiling.